Assalamualaikum. Kanalımızga hoş gelibsiz. Kanalımızga abone bo'ling va like bosing va o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Alisher Usmonov boyligini kimlarga meros qilib qoldirishini aytdi. Rossiyalik milliarder Alisher Usmonov bergan intervyusida merosxo'rlarga kimlar bo'lishi mumkinligini ma'lum qildi. Muxbir suhbat chog'ida Usmonovdan meros qoldirish masalasini qanday hal qilmoqchiligini haqida so'ragan. Milliarder bunga javoban hayot abadiy emasligini va uning yo'lida ko'p odamlar unga yordam berganini eslab o'tgan. Shu sababli o'z oilamga va top menejerlarimga aksiyalarimni berib yordam bermoqchiman deb aytgan Usmonov. Milliarderning ta'kidlashicha, u boyliklarining yarmini yaqinlariga, ikkinchi yarmini esa bunga loyiq bo'lgan xodimlariga berish istagida. Uning aytishicha, bu jarayonda yuqori pozitsiyada bo'lgan barcha ishtirok etadi. Mening tabiatim shunaqa, taqdir senga inom etgani bilan bo'lishing lozim, deb ta'kidlab o'tdi rossiyalik tadbirkor. Alisher Usmonov Holdings kompaniyasining asoschisi va asosiy aksiyadorlik hisoblanadi. Hozirda uning boyligi 12 milliard dollarga baholanadi.